Yangilangan Cobalt nima nima funksiyalar qo'shildi? Zavod tomonidan 43 ta yangi funksiya qo'shildi deyapti. Sizlarga bir boshdan sanab o'tamiz. Bu birinchi bo'lib aqlli sensorli monitor qo'shilgan akalar. Undan tashqari tablosiga bitta baho berasizlar. Malibu 2 ni tablosi qanday bo'lsa, xuddi shunaqa tablo. Undan tashqari ko'rib turgandek мультируль, undan tashqari обшивка mana shu plastmassa hamda mana shu yonidagi materiallar полный qoradan qilingan. Yana bitta qulaylik tarafi, обогрев сиденья lar qo'shilgan. Undan tashqari кожа lar qo'shilgan. Ya'ni har bitta сиденье endi кожа dan bo'ladi. Undan tashqari tomonida nima nima o'zgarishlar bor deydiganlarga birinchi bo'lib orqa tomondan olamiz. Qaranglar, kapotini ikki marta ezasiz, o'zi avtomatik ochiladi. Pastida oldin nikkel bo'lgan, shunisini qora qilib qo'yishgan xolos. Bizni GMDlar shu bitta oq joyini qora qilib 5 million, 10 million qo'shib berishaveradi. Undan tashqari ko'rib turganlaringdek nima farqi bor? Birinchi bo'lib eng odamlar Cobalt minadigan qiynaydiganlar kompyuterda muammosi bo'ladi. Kompyuter yangilangan. Undan tashqari ABS sistema yangilangan hamda sanoq sistemasi распредвал i yangilangan ekan. Ya'ni endi ABS sistemasida konditsionerda qo'shib turib yoqadigan bo'lsangiz ham tormozi yaxshi yuraveradigandan bo'ladi. Narx navolari dollarda 13 million 700 so'm, so'mdan 165 million 200 so'm. Magnite Style ko'rinsa 156 million bo'lar ekan. Hozir biz GMda Marg'ilondagi filialdamiz, ya'ni kombinatda.